Assalomu alaykum, Bigo Live foydalanuvchilari. Sizlar bilan yana kurator Baha 80 region. Bugungi videoroligimizda sizlar bilan Bigo Live platformasidan ro'yxatdan o'tish, ya'ni kastingdan o'tish jarayonini video orqali to'liq, chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz. Ko'pchilik insonlar Bigo Live platformasida ishlashni xohlashadi, lekin kasting jarayonlarini unchalik tushunmaydi. Shu uchun bu video aynan siz uchun. Kastingdan o'tish jarayonini diqqat bilan har bir detalini kuzatib boring. Narsalar. Birinchisi письмо соглашение. Ekraningizga chiqarib ko'rsatamiz buni to'liqligicha. Письмо da nimalar yozilishi kerak? Ya'ni boshlanishi: men, Rasulov Parviz, o'shandan boshlab yozib ketasiz. Bu yoqda qog'ozda hammasi ko'rsatilgan, sizga qog'ozni tashlab beriladi. Qog'ozdagilar to'liqligicha yozasiz, xuddi qog'ozga men ko'rsatib berganimdek qilib yozasiz. Albatta, ko'pchilik adashadigan narsa bu письмо соглашение ni eng tagidagi narsa, siyosat video deb yozmasdan tashlab beradi. Siyosat video degani bu sizni ведущий bo'lishingizga eng katta kerak bo'ladigan narsalardan bittasi. И IDga keladigan bo'lsak, tepada agent IDsi qog'ozda xuddi ko'rsatilgandek bo'lishi kerak. Pastda tug'ilgan sana, sizni ism familiyangiz yana bir marta yoziladi. Undan keyin mening Bigo IDim degan joyiga o'zingizni profilingizdan o'zingizni IDingizni olib yozasiz и uni tagidan yana bir marta agentingizni IDsini kiritasiz. И siyosat video deb yozish esingizdan chiqmasin. Bu juda ham ko'p ведущий larni katta xatosidan bittasi bo'ladi, orqasidan ko'p yugurib yuramiz shu narsa uchun. Siyosat ikkita nuqtacha video deb albatta yozish kerak eng tagidan. Demak, rasmga olish jarayoni juda ko'pchilikda xatochilik ko'p bo'lgani uchun biz bu narsani ham ko'rsatib o'tamiz. Rasm olish paytida asosan bosh qismi va qog'ozni va ikkita qo'lini rasmga olish kerak. Bu narsada kimdir rasmga olishga yordam berish kerak. O'zi kamerani oldi tomoni bilan rasmga olishi kerak emas. Demak, rasmga tushish jarayonini ko'rsatib o'taman. Kamerani orqa tomoni bilan kimdir sizni suratga olishi kerak. Ya'ni agar oldi tomoni bilan olsa agar, teskari bo'ladi yozuvlari, shuning uchun orqa kamerada olish shart. Keyin diqqat bilan e'tibor beramiz. Kamerada bosh qism va yozuv aniq ko'rinishi kerak. Agar o'ziga yaqin bo'lsa agar, yozuvlari ko'rinmaydi. Shu uchun iloji boricha qo'lini oldinroqqa cho'zadi va fiksatsiya beradi. Mana shu fiksatsiya berilgandan keyin ichidagi yozuvlari aniq va tiniq ko'rinadi. Shu jarayonda siz rasmga olasiz va o'sha kuratoringizga jo'natib berasiz. Kuratoringiz bu narsani olib, registratsiya paytiga ishlatadi. Xo'p, kasting jarayonining keyingi etaplaridan bittasi video kasting, ya'ni video ro'yxatdan o'tish. Video ro'yxatdan o'tish uchun siz kuratoringizga, ya'ni подписка bosgan kuratoringizni profillariga kirishingiz kerak. U uchun qanaqa qilamiz kirish uchun? Поиск tugmasini bosamiz. Поиск tugmasiga 84 69 34 76 raqamini kiritamiz va поиск beramiz. Поиск berganimizdan keyin Baxa 80 region, o'zi bu profil bitta. O'sha profilni ustiga bosib, efirlariga kiramiz. Efirlariga kirganimizdan so'ng bizaga u yoqda joy ochib beradilar. Mana shunaqa taklif keladi sizga. Video присоединение ni bosasiz. Xo'p, qadrdonlar, kurator pastdan sizlarga o'zlari yozib yuboradilar. Pastdan yozib yuborgan narsalarni o'qib berishingiz kerak. Pastda raqamlarni orasiga keyin keyin deb yozilgan narsalarni o'qimaysizlar. U Bigo Live'da o'zini qoida qonunlari bor. Nomer, har xil narsalar tarqalib ketmasligi uchun qo'yilgan. Keyin so'zini o'qimasdan turib, so'zini o'qib berasizlar. Ya'ni, assalomu alaykum hammaga. Bigo Live'da ведущий bo'lmoqchiman. Kuratorimning ID kodi 84 69 34 76. Xuddi shu ko'rinishda o'qib berasiz. Xo'p, Bigo Live'da ведущий bo'lishingizdan oldin eng главный qiladigan ishingiz birinchi o'rinda kurator tashlagan подтверждение sini qabul qilish. Buni qanaqa qilib qabul qilaman? Xo'p, qabul qilishingiz uchun siz birinchi o'rin mana Bigo Live'ning главный nimasiga turibsiz, efirlar qilinadigan joyiga, и pastda sizga chati turibdi, ya'ni xabarlar. Xabarlar bo'limiga kirasiz. Xabarlar bo'limiga kirganingizdan keyin sizga Baxa 80 region, ya'ni kuratordan подтверждение kelgan bir raqami bilan turibdi. Xo'p, ustiga bosib kirganingizdan keyin qo'lcha belgisi, rasm turibdi. Siz rasmni ustiga bitta bosasiz. Rasmni ustiga bosganingizdan keyin "Принять приглашение" degan yozuv chiqadi. "Принять приглашение" bo'lsa, "Подтвердить" tugmasini bir marta bosasiz. Bosganingizdan keyin sizni подтверждение ngiz qabul bo'ladi.